Otam rahmanlik, onam rahmanlik 64-nji ýyly Andijondan Toshkentga kuzatayotgan paytda 27 so'm pul cho'ntagimda. Bitta ko'ylak. Bitta sochiq. U sochiq ham yuvilib teshik bo'lib ketgan. Senegal chamadon shu bilan Toshkentga ketganman. Shunda dadam rahmatli Erkinboy, men seni Toshkentga o'qishga jo'natyapman. Hech qachon birovni haqqini cho'ntagingga solmagin bola. O'zingni haqqingni talab qiladigan yigit bo'lgin deb duo bergan. Mana 58 yil o'tib ketganimga 53 yilda meni mana shu O'zbek milliy akademik drama teatrida ishlayman. Otam aytgandek, birovni haqqini cho'ntagimga solmadim. Endi qarang, o'zimni haqqimni talab qildim. Mana endi kishina chamadon 27 so'm pul. Endi tasavvur qiling. Erkin ke to Anjonga deydigan bo'lsa menga. Menga 4 eshalon kerak borishim uchun. Men otamni o'sha aytgan birona haqqini tushuntirib so'madim. Aqlli bilan, donoli bilan faqat ilm o'qish, o'qish, mehnat, o'qish, mehnat bilan shu kamolga erishdim. Mana Alloh menga 7 farzand berdi. 21 ta nabira berdi. Ba'zi paytda o'sha nabiralarim dachay dala hovlim bor kelsa, Mahbubadan so'raymanki, bu kimni bolasi deb. Bir-birini tanimayman, kim tuqqanini ham bilmayman. Chunki men tog'larda, uyovlarda, siyovkalarda bo'laman. Endi buni aytishimdan maqsad ota-onama duosi. Bitta narsani aytaman sizlarga. Ota-onani duosini olgan inson azizu mukarram bo'lganda mana shu ko'zim bilan bugungi kunda ko'ryapman. Ota-onani duosini olmaganlarni afsus nadomasal bo'lsin kim ularni ham ko'ryapman. Rasululloh bir ummatini alqab doimo haqqiga duolar qilguvchi erdi. Qo'ling balam bo'lsin derdilar. Illo qo'ling past tushmasin sira ham derdi. Rasulga u xitob qildi bir safar. Men Tangrini otgan toshiman. Siz menga doimo tilaysiz zafar, go'yo men qandaydir lashkar boshiman. Rasululloh dedi: "Tinglay ey ummat, yongan chirog'inga duo bilishdir. Qo'ling baland bo'lsa, bilki bu nig'mat, qo'ling past chumog'i tilanchilikdir" degan ekan. Ota-onani duosini olgan insonlarni mana shu bugungi kungacha azizu mukarram bo'lib yurganini mana shu ko'zim bilan ko'ryapman. Ota-onani duosini olmaganlarni afsus nadomatlar bo'lsin kim ularni ham ko'ryapman. Men shuning uchun mushtariy bo'g'inimga anane farzandim, farzandimni farzandi jigarga o'sha har bir gapim bu shu
58 yıl bo'lgan bo'lsa, Toshkentga borganimga mana shu 58 yil anduhlarni, g'amlarni tortgan bo'lsam, shu g'amni, anduhi, g'amini san tortmagan bola. Doim yaxshilikda, ezgulikda, hayoling, shuuring, iymoning, e'tiqoding yaxshilik nashr navosi bilan shug'ollansin. Hech xayolimga keltirmaganman men. Men Farg'onani mana shu restoraniga nabiramni uzataman deb taqdirni qarang. Hech ham o'ylamaganman. Lekin men o'zidan necha marta so'radim, bo'yam aytganman bu gapni. Baxtli bo'l, bola. Baxtli bo'l. Inson umri juda ham beshafqat. Oqar daryoga o'xshar ekan. Oqar daryo bo'lib qirg'oqni buzib, darxalarni tomirini qo'porib chiqib oqish shart emas. Majoziy ma'noda gapiryapman bolam. Ko'lmak bo'lsang, mol-hol shundan bahra oladi. Qish bo'lsa bola chaqa yahmalayk o'ynab mazza qiladi. Mazza qiladi. Odamlar bor yiqilganini suyab qo'yadi. Odamlar bor bir gap bilan bo'yab qo'yadi. Odamlar bor nara tortmay martlik qilar ekan. Odamlar bor dardsizni ham dardli qilar ekan. Odamlar bor jon oshig'i amaling bir pul. Odamlar bor mol oshig'i voz kechar bir kun. Odamlar bor burunni ham o'rgatar qo'lga. Odamlar bor o'z bolasin sololmas yo'lga. Odamlar bor olg'a bayroq ko'tarib borar. Odamlar bor osh pishganda yo'talib borar. Odamlar bor butun umri falsafa, g'oya. Odamlar bor butun umri safsata, soya. Odamlar bor doim tayyor istiqbolingga. Odamlar bor guringda ham qo'ymas holingga. Odamlar bor ko'zsiz bo'lib padgilam to'qir. Odamlar bor ko'zli bo'lib ko'zingni cho'qir. Odamlar bor, odamlar bor turfa odamlar, axir bitta bog'da bitar ekan turli odamlar. Biz insoniyat bolam, bolalarim bog'ni bevasimiz. Bog'bon bog'ni tayiga vaqtida suv qo'yadi, o'g'it soladi. Oftobni tobidan bahramand bo'lib yovvoyi shoxlar chiqarsa, yovvoyi shoxini qirqadi. Shunchin ham bog'ni mevasini yegan odam mazza qildim, tanovvul topdim deydi. Tog'ri mevasi tabiat qanday o'stirgan bo'lsa shunday o'sadi. Birov tayiga suv ham qo'ymaydi, o'g'it ham solmaydi. Oftobni tobidan bahramand bo'lib yovvoyi shoxlar chiqarganda birov borib yovvoyi shoxini qirqmaydi ham. Shuning uchun ham tog'ni mevasini yegan odam bitta tishlab tuflab tashlaydi. Biz azizlar bog'ni mevasimiz, buni unutmasligimiz kerak. Falonchini farzand kelyapti, osh dasturxonni taklif qil desin. Palonchini farzand kelyapti, yop dasturxonni, shu odam o'tib ketsin demasin. Shunday yashaylikki, aynan bolalarim, nabiralarim, shunday yashaylikki,
biz o'tgandan keyin biz yurgan ko'chalar huvullab qolsin. Palonchi o'tib shu ko'cha huvullab qoldi ya. Desin. Palonchi o'tib shu ko'chadan bemalol yuribmiz demasin. Abdurahmon Jomiyni bitta turtig bor. Esingdami? Sen tug'ilgan on hamma shodon edi. Sen esa giriyon. Shunday yashaginki, ketar chog'ingda hamma giryon qolsin, sen borgin xandon dedi. To'g'rimi? Ba'zan bolalarim o'ylab qolaman. Shu boshqan izlarimga yurgan yo'llarimga nazar tashlayman. Kim bilan do'st bo'ldim? Kim bilan oshufta bo'ldim? Hayol olib qochadi. Nega bu foniy dunyoga keldim u? Nega yana bu dunyodan ketaman? Bitta narsa meni juda qiynaydi. Nomai amol degan gap bor. Nomai amol bu oxiratda kitob. Insonning nomai amoli. Mana shu nomai amolga nima yozildi? Yaxshi narsalar yozilyaptimi? Yomon narsalar yozilyaptimi? Mana shu yoshi o'tgan mashatda o'tirgan hamma narsa har kuni o'ylaydi. Insonning umri tugaganda nomai amol kitob ham yopiladi. Ana o'shanda u nomai amolga nima yozilyapti? Ushlari bo'lay. Aynan esanda. Chodam bolam. Aqlsiz odamlarning orqasiga ergashma. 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 Kerak yo'q. Kim bilishini qat'iy nazar. Faqat aql dono odamlarning orqasidan ergashgan. Mana niyatim shu. Otalarning yetti buyuk fazilati bor ekan. Ota zotini yettita buyuk fazilati bor. Ular yaratishni qodiri tabiatdan, fidoilikni bol aridan, g'amxo'rlikni ona yeridan, suyanchlikni purvuqor tog'lardan, g'urur iftixorni azim chinorlardan, savodni qoya toshlardan, yaxshi gaplarni shirin va achchiq haqiqatdan olishgan deyishadi. Bu ota shoniga aytilgan so'z. Albatta bundan onalar mustasno emas. Hammamiz osgan osmondan sangullab tushganimiz yo'q, yerdan quzu qorinda chiqqanimiz yo'q. Qaysi yoshga borbaylik, hammamiz ona tuqqan. Hech kimsa tanlamas ota-onani. U kimdan tug'ilsa shudir onasi. Uni kim yaratsa shudir otasi. Qay kunga duch kelsa shu zamonasi. Yangilash mumkindirligi zamonani. Otayu onani aslo hech qachon. U mangu hukmdir umring tongida. Ehtimol 100 karra o'zgarsa jahon, u
aslo o'zgarmas, yana yangida. Endi bulardan nolima, gunohdir. Hatto tana tosh ham otmoqli bekor. Mard bo'lsang, sen o'zing bo'lganda ota yo ona aylanib ketay. Bularni gunohan qilmagan takror. Shundayam nolima, shu ota-onang qonidir qalbingda jo'sh urib turgan. Ulardir yagona aziz parvonang, ulardir sen uchun o't suvga kirgan. Ularni mana oq sochli boshlariga boq. Yuz ko'zin qoplagan ajinin sana. Ey ko'zaynak taqmasdi avvallar bunda. Tik qaddi bukchayib qolyapti. Ana bularni barchasi seni deb farzand. Seni deb yillarni jangidan o'tgan nima ixtofdi oqmi qoronon avvalo qo'sh qo'llab u senga tutgan. Yemasdan yedirgan, kiymasdan kiydirgan, yo'lingni tozalab balo qazodan aybingni bekitib bo'lam deb yurgan, baxtingni tilagan tunda azonda. Onangning sochlarin tolasi qancha? Otangni soqolin oppoq mo'yichi? Seni ham qazlaring undan o'shancha, uzmog'ing baholdir umring bo'yicha. Azizlar, mana shu yoshga kirib men otam qarzidan, onam qarzidan uzildim degan bir zotni ko'rmadim. Bu so'zni aytadi hayot darsidan bebahra, bexabar, nodon bo'lsa kim? Qaysi bir xislati yoqmasa senga bularni yuzga solmoqdan tiyil. Rahmatdan nur qo'yib qalbing ko'ksiga. Mana dunyoga keldingmi? Bo'l shunga qoyil. Ming go'zal bo'lsang ham shu ota-onang. Ming dono bo'lsang ham mana shularni pushtsan. Bularni almashmas sevgan jononang, joningga ser axir erisan, do'stsan. Mana endi qarigan chog'ida xizmat qilib qalbida tashakkur chirog'ini yoq. Va yaxshi nom bilan ortida qolib bularni nomini saqlagin abad. Shu erur farzandli burchin. Farzandli burchini saqlab qol o'g'lon. Ko'zingdan nur ketib ketganda kuching qalbingda qolmasin. Achchiq, achchiq bir arma. Man navet. Man Fatima Zuhra. Man 4-chi navetamni uzatishim. Amin. Bitta chiroyli qarshi chiroyli shu gap uchun. Mushtari, jonim mana, men seni qanday yaxshi ko'rishim bilasan-a? Qanaqa yaxshi ko'rishim, opang yaxshi ko'rishini bilasan. Sen men uchun bir yuragimni qo'ridagi dursan, jonim bola. Men seni ismini o'zim qo'yganman. Mushtari Bonu deb qo'yganman. Fatima qizim bilan bozorga bordik. Endi
bolalarim bir narsa uzasa yo mebel olib beraman yo tilla olib beramanda shunaqa narsa mana mas'uliyatim mana vijdonim mas'uliyatga bo'ysunlangan. Olib bordim. Bacha aytdiki puli qancha bo'lsin? Pulini o'ylama dedim. Senga yoqsa bo'ldi boraman. Keyin Fatima opa shunday aytgan ekan, mana shu yoqdi dedi. Men joni dilim bilan olib berdim. Ana shu hech kimni bu dunyoga bog'lab qo'ygan emas bo'lar. Mendan abadul abad senga meros bo'lib qolsin o'sha narsa. Hali ko'p. Hali ko'p yashayman. Allohdan so'rayapman quda 127 ga kiray deb. Ha? Qarsay shalinglar, iloyim. 127 ga kirganda bir qiz bilan gaplashib qamalib ketadi, mana shu bolalarim chiqarib olsin. Niyat bu. Ey kuyov bola. Aynen sandan, oğlum. Nabire oğlum. Baxtli bugün. Saadetli bugün. Xonadoningda ezgulik, ro'shnolik hech qachon nari ketmasin. Men chin yuragimdan gapiryapman. Buni inoyatini qaraginki, men opadada borasiz dedi. Boraman dedim. Men agar davlat bu yoqqa yubormaganda men bu yoqqa kelishga hojatim yo'q edi. Men syomkalarim bor, kinolarim bor, tog'da uyoq bu yoqda yurishim bor. Bola chaqam uyda mana amaki deb chaqiradi. Kam bo'laman-da uyda. Qaraginki mana 3 kundan beri mana shu Farg'ona viloyatida mana. Anaqada yotibman. Rishtonda yotibman. Mana shu Rishtonda gasinsada mehmonxonada yotibman. Allohga shukr. Boring opodada, boring deb Allohga iltijo qilgan ekansan mana bu yerda mana ukalarim bor bu yerda. Mana vodiydan ajoyib Muhammadjon Akramjonning farzandlari beri keldilar. Akramjon dedi, juda og'ir yotgan ekan ukam, o'sallab kela olmadi. Buning uchun uzr so'rayman. Alloh shifo bersin. Endi mana tilagim bor. Tilagim shu. Bitta tilagim bor. Alloh yaratgan ekan o'zining inoyati, fazli karami bilan hayoli qizlar bersin. Iymonli o'g'illar bersin. Amin. Panozot zulmat la ilaha İlâ ente subhaneke inni kuntum mine zalimin. Allahu ekber. Allahu ekber. Ahmad ustoz teşekkür. Yor yor. Hay hay ulan. Canım ulan. Ulan çıkış. Yor yor ulan çıkış. Asla Yeah.
Ay yigitler. Oynat külün yar.